Oylak bulamam da bir atıra özgü çekerisi de ben Çopurman programı da ben Kazakistan Çelyabinski Kazakistan çekerisi de ben Al çekeri ekelip toktadık On kol tarafta Adamlar yığılıp türüptü Aldılar gibi varıp yaplaştık Aldılar gibi bar gizmedi Böyle Saldatla türüptükken Bir yağda körüşüp yaplaştık Xullas kelam, haliylar bilan gaplashsangiz, Qozog'iston fuqarosi yo'q. O'zbekiston fuqarolari hammasi. Men achinib ketganimdan gapiryapman. O'zbekligim uchun gapiryapman. Bo'lmasa men gapirmasdim. Shunaqa o'zimni xo'rligim kelib ketdi. Ayollar, yosh bolalar to'la. Hozir mana yomg'ir yog'yapti. Mana meni oldimga mashinamga, men o'zimni mashinamga chiqaray desam, saldada turibdi, unashmayapti. Yo men olib ketay bir uchtasini desam mumkin emas deyapti. O'shaning uchun o'ylab o'tirib men qani deman ruxsat bo'lsa masalan ash koronavirus alomatlari sezilib koronavirus bo'lib qolsaman maylida. Mashlarda bir uchtasiga ruxsat berilsa-yu olib ketsam o'zbekligim uchun. Nahotki shu tepada turgan tepada bir mansabdor akalar endi shaxslarda endi Bu narsa hiç ham qiziqmaydi. Eng alam qiladigan joyi Qirg'iziston fuqarosi yo'q. Qozog'iston fuqarosi yo'q. Boshqa Tojikiston fuqarosi yo'q. Faqat O'zbekiston fuqarolari. Nahotki O'zbekistonda shunaqa ham bir saviyamiz shunaqa ham pastmi bir nima deydi mana posolstvo deb qo'yamiz. Posolstvo nahotki buni ishlashmaydi-da. O'shaning uchun xo'rligim kelib gapirdim. Agar ruxsat bo'lganda qani edim men o'zim olib ketgan bo'lardim. Shu sizlardan iltimosim shuki, shu mutasaddi bir tashkilotlardan bir iltimosim shuki, mashhadlarga ham bir iltimos ahamiyat beringlar. Biz haligi sharmanda bo'lib ketilyapti, sharmanda. Mansabdor shaxslar sharmanda. Iltimos sizlardan o'zimiz tiklaylik endi. O'zbekistonga borsangiz, O'zbekiston televizorni ko'rsangiz, voy meni vatanim, voy meni jonim, jahonim, ashillar gumburi qasr. Ha, betga ham qaraylik o'zbek fuqarolari, kimidir singlisi, kimidir xotini, kimidir farzandlari o'shalar. Masalan, meni singlim bo'lib qolishi mumkin, opam bo'lib qolishi mumkin, akam bo'lib qolishi mumkin, masalan. Erkaklarni qo'yinglar, ayollariga qaranglar, iltimos sizlardan. Men yomon xo'rligim kelib ketgandan fi sabilillah chiqaryapman. Bunaqa men odatim yo'q o'zi aslida bunaqa chiqarish. Iltimos tashqaridagilar qaranglar.